Nega ko'pchilik IELTS'ga qiziqadi? Chunki IELTS sertifikati bilan biz odamlar orasida ajralib turishimiz mumkin. Demak, ushbu videoda men sizga qanday qilib IELTS imtihonini topshirganimni aytib beraman. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshlaymiz. Agar kim bilmasa, 2018-yil men o'qishga kirish uchun IELTS topshirdim va overall 6 oldim. IDP tashkiloti orqali topshirgan edim. 2023-yil 24-iyun kuni esa yana bir marotaba IELTS topshirdim va overall 7.5 oldim. Bu safar British Council orqali topshirdim. IELTS imtihoniga tayyorlanish jarayoni haqida aytib bermoqchiman. Shu yilning mart oyidan tayyorlanishni boshladim. Mart oyidan iyun oyigacha, ya'ni 4 oy davomida o'quv markaziga qatnadim. Keyin esa 1 oy mobaynida uyda o'tirib self study qildim. Imtihonim 24-iyun kuni bo'lish kerak edi. O'quv markazida o'qiganimda har hafta mock exam topshirardik. Agar kim bilmasa, mock exam bu IELTS imtihonining soxta varianti. Xullas, 2 marta o'quv markazida mock exam topshirdim. Birinchisida overall 6.5 oldim, 14-may kuni edi. Ikkinchi mock examni 28-may kuni topshirdim va bu safar overall 7 oldim. İyun oyidan boshlab uyda tayyorlanishni boshladim. Maqsad 24 kun ichida overall balimni 7.5 ga ko'tarish edi. Asosiy urg'uni reading va speaking ga berdim. Uyda doskam bor. Shu doskaga har kuni yodlagan so'zlarimni yozib chiqardim. Keyin ularni har kuni uyqudan turib qaytarardim. Sizga ham uyingizga doska sotib olishni tavsiya qilaman. To'g'risini aytganda orzuim overall 8 olish edi. Shuning uchun ham doskamga qanday ball olishimni yozib chiqdim. 8 olishim uchun 2 ta ssenariy o'ylab chiqdim. Har kuni shu narsaga qarab motivatsiya olardim. To'g'ri, 8 ola olmadim, lekin 8 ga juda yaqin keldim. O'ylaymanki, yana biroz vaqt tayyorlanib IELTS topshirsam, albatta 8 olaman. Do'stlar, sizga bir narsani aytmoqchiman. Agar maqsad qo'ysangiz, albatta o'zingiz ustingizda qattiq ishlang. Asosiysi puxta o'ylangan reja asosida IELTS ga tayyorlaning. Kerak bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlardan vaqtinchalik chiqib keting. Xonangizda qamalib olib, o'qing va izlaning. O'shanda natija bo'ladi. Bugungi darsimizda esa shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'lish va videoni do'stlaringiz bilan ulashish esingizdan chiqmasin.